6'ga naqd pul bo'lsa berasiz. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Kareski Labo 8000 ga berib yuborasiz. 8200 ga berib yuborasiz. Nech pul qildi bermadingiz? Variantga beramizmi shunda? Gaplashamiz uni shunda. 2006'ga yetti Mers. Mers obunachilarimiz iltimoslariga binoan maxsus ravishda. Bo'ldi aka, bularni aytsiz, tezda sotinglar aka. U qancha oladi yuk aka? Qancha tonnagacha olasiz? Avtobus so'raganlar iltimoslaringa binoan Niva so'ragan obunachilar uchun pulti ham bormi? Assalomu alaykum kanal obunachilari, barchalaringizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Qalaysizlar, zerqomayapsizlarmi? Do'stlar, va nihoyat mana sizlarga pul topar avtomashinalarni taqdim etish fursati ham yetib keldi. Videorolikimizga yoqsa albatta like bosing, bizni kuzatishda davom eting. Hurmat bilan Vodiy Media kanali hamda Zuhriddin Turg'unov. 2007 yilda ishlab chiqarilgan Iveco. Kraska qanaqa endi bunda aka? Motor obyomi nechchi buni aka? Xo'p. Balonlar yangi ekan-a? Yaxshi holati. Yurgani qancha aka? 220 ming mana bu yoqlar do'stlar. Chexol yangi. O, 8 mi 9 mi bu? 9. Men telefonimdan ekan. Plus ekan-a bu ham? Bu magnetofon ishlaydi aka? Audio tizimi ishlaydi? Chexoli gap bo'lishi mumkin emas. Poliklar mana bular qaranglar do'stlar. Xullas, mashinaga 100% zavodskoy metan. Nechtali dedingiz aka? 250 tali. 90 mingga 250 km yuradi shaharcha. Gap. Zavodskoy metan aka? Aka, zapaska balon bormi yo'qmi? Bor, sizga generalni beramiz. Zira shartnoma beradi. Aka, hop, bu qanday ochamiz buni? Chiqib tushadi-a o'zi. Chiqib 2 tonna yuk ko'taraman. Bo'ldi. Assalomu alaykum aka. Charchamayapsizmi? Bo'lyaptimi? Bu yoq tushib tushadi. Chiqib tushadi. Uzunligi necha endi aka bu? 4.20. 4.20. Bo'ldi. Ha, aka bu tomoni. Ochsa bo'larmi aka? Bu garajni xaladi. Minus 30 gacha boradi. Gap yo'q. O, 17 kvadrat, 17 kuba oladi, 17 kuba. Xo'p bo'ladi. 2007 dediga. Bo'ldi. Mana turbinalari ham bor. Turbinalari ham bor. Zavodskoy metan yana bir bora takrorlab o'tdim. Do'stlar, Iveco so'raganlarning iltimoslariga binoan maxsus ravishda mana sizlar uchun. Telefon nomerini ayting. Necha pul dedingiz aka? 11500. 11,5 ming naqd pul, undan umuman kami yo'q. Yo'q, faqat bo'lishi. Arzonroq aytilyapti, sababi faqat pul bo'lsin deylar, bularni aytyapmiz. Undan umuman kami yo'q. Hali qimmat aytib opqochib sudrab yurgandan naqd aytib dangal qilib sotilgan yaxshi. Bo'ldi, nomeringizni ayting aka. 97lik 503 0777. Bozoringizni ham bersin aka. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Damas Kraska 30% mi aka? Kraska 30%. Mos korobka hadovoy. Yo'q. Chiki bo'ldi. Mana polik. Yurgani 54 ming xolos. Magnetofon ishlaydi. Kiroga chiqqanmizmi aka? Metan ham qo'yilmagan. U 54 ming-ku. Propan. Xo'p, propan nechtalik endi? Bu xo'p, bitta to'ldirganlaringda qancha yuryapti? To'ldirilgan yo'q. To'ldirganingiz ham yo'q. Propanni birga bir-biriga qo'lish kerak. Yuraveraveradi, deng? Bo'ldi, xo'p. Qani, kelishtirib ayting, tez sotaylik. 6000 so'raydi. 6000 bo'lishi. So'rashdimi o'zi biror kim? So'rashdi, so'rashdi. Nech pul deyshti? 6 ga yaqin qilishdi, lekin
6'ga naqd pul bo'lsa berasiz. Variant bo'lsa bermaysiz. Yo'q. Telefon nomeringiz. Variant ham bir 15 kunga beraman. 15 kunga. Pichi yetmaganiga. Bo'ldi, xo'p. 90 birlik 204 0025. Dokumenti joydami? Yo'q. Sog' bo'linglar. 2015-yilda ishlab chiqarilgan kraskasi top-toza. Mana Damas sizlar uchun. Iltimoslaringiz bilan. Baloni yap-yangi, hadoviga gap bo'lishi mumkin emas. Chexol polik lelonim. Mana do'stlar, yuqorilari ...65 tali temir metan. Aka zapasi bormi yo'q buni? Nech pul bo'lishini ayting, tez sotaylik. 6700 ga berib yuborasiz. Varianti ham bormi shunda? Bir oy pul beramiz. Bir oy pichimincha yetmaganiga bir oyga beriladi. Telefon nomeringiz aka? 91lik 153 40 45. 41-45. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Damas, kraska toza, hamma joyiga gap bo'lishi mumkin emas. Dokumentda joydami aka? Dokumentlar joyida hamma yo'q. Umuman gap bo'lishi mumkin emas. Mana 54 ming yurgan xolos. Magnitofon. Zapasi ham bormi aka? O'z zadniy kameralargacha bor ekan. Gap yo'q. 65 tali temir metan. Qani aka? Ana ko'rdilar. Qani aka, kelishtirib ayting, tez sotaylik aka. Ularni yang qilib o'ring, shetlik o'shatdingmi? U gap yo'q. Xullas, mashinaga gap bo'lishi mumkin emas. Puliga ham gap bo'lishi mumkin emas, qilib berasiz, tezda sotamiz aka. Nech pul dedingiz? 7700, 7600 deng. Yangi 7600 dedingiz. Bo'lishi undan umuman tushmaysizmi yo tushasizmi jitcha? Bo'lishi bo'pti. 7600, 2018, 54 ming yurgan xolos, kraska toza. Mashinaga gap yo'q. Telefon nomeringizni aytavering, bo'ldi. Variantga berasizmi aka? 93lik 251 82 32. Aka bozoringiz bersin, chatsin. 2013-yilda ishlab chiqarilgan Kareski Labo kraskasi yo'q, toza. Xo'p, balon normada, hadoy. Hadoy yaxshi, sostenas yaxshi. Bo'ldi mana, lelon poliga yo'q ekan. Qani kaliti? Ham propan metan. O, malades. 179 ming yuribdi. Mo ishlaydimi magnitofoni? Ishlaydimiz. Mana zaryadchigi ham bor. Qani nechtali bu metan? 80 tali. 80 tali. Propani qayerda? Tagida. Bu yerda orqada-da endi. Qani nechtali endi propani? 35 tali. 35 tali. Mana tunika qoplatib qo'yibsiz a? Tunika zavodsizmi? Top. Dokument qanaqa? Zapas kavalon yo'qmi? Qani kelishtirib ayting, olib qochsak sudrab yuraveramiz, sotolmaymiz, issiqda turaveramiz. Bo'lishini aytamiz, tezda sotamiz. Ayting, ayting. 7000 beraman. Bo'lishi. Nech pul qildi bermadingiz o'zi? 7000 ga bermadingiz. Bo'lishi 7400. Variantga ham berasiz shunda. Faqat naqdga. Telefon nomeringizni aytavering. 90. Ham metan, ham propani bor. 90lik 292 91 50 7. Bozoringiz bersin. Labo so'raganlar, like bosishni unutmanglar. O'zingiz ham turavering, chiqib ketasiz aka. Yili nechchi? 2014. Opalar telefon qilasiz sizga. Yoqtirganlar. Yili nechchi? 2014. 13. Kraska nech foiz? Yo'q kraska. Endi hazilda obunachilar endi shuni issiqda o'tib ketishini ko'rmayapsizda. Qiyin, oson emas. O'zimiz shuna hazil huzul qilib kayfiyatimizni ko'taryapmiz. Shuning uchun to'g'ri tushunasiz. Chexol polik yurgani
Kaça dediniz? 213 bin. Kürsete mi? Kanı kaldı. Ya 229 bin kaldı. Kraska toza dediniz mi? Toza. Şunçaki bir sohbet var. Sohbet var. Ha buptu. Kanı ake? Bunu ne kadar yan bora gene? Ne kadar tenti var? Balonları yankıyken. Propan, metan hemeceği. Yılın neçi dediniz? 2013 yıl. Propan ya metan ya mı bu? Bu. İkisi hem güzeldi. Kani metanı 65 talik. Propanı 30 talik. Kiliştirip aydın. Tez satı elik. Yemezse sıkıda çözü bir oraya elik. Aydın. 8300 bir girişleri satıladı. Neç bir kılı bir mantık olsa? 8000 kılışkan. 8000 gibi bir mantık. Bu da bir aha. Ha. İki de bazardan biri sot olmayapsız. Vadi medyakan ala orkali. Keliştirip etsiz. Şata sot varası da tez dedi. 8000 ge bir varas. 8200 ge bir varas. Ana. Bora gansız. Variant ge bir asız. Evet. Hay oldu. Bu oldu. Kani? Numer de aydın ki. 200 ge bir yapsın mı? Habdi sizden maket dendi, boyga bala uğrar mıydı? Bana maşine çıkıyor yaptı ki. Orta yerkeli maşine ne? Kaçıya kan bu? 9 bine bir şey uğrar mı? İlgi aslına kadar iyiydi de, ilgi aslına mahtaşına kadar. Kani buldu, 8300 boptu. Numer de aydın. 509. Uyuzdukin aydın ya, 90'lik. 509. 90'lik ya. 509. 3136. 3136. İsminiz? Abucan. Abucan aki. Boz ağzı versin. Sağ olun. 2014 yılda ishlab chiqarilgan Donfin. Kraska. Kreloda bor. Kreloda bor yana? Oqib o'tdi bor. Bo'ldi, xo'p. Baloni yaxshi ekan, hali yaltirab ketadigan jekchallar kelib, yaltiratib ham ketibdi. Hadoy qanaqa aka? O'rta. O'rtacha. Xo'p. Mashinani olib qanaqa qilmaymizmi aka? Tavassul bo'ldi. 116000. Buna akı? Alo, ne mi? Dokument kanaka? Ne mi ne o aşkı yaptı? Bir an önce yaptı ki ne? Abi yük ola diyor, joy kanaka akı? Neçi ye neçi? Üçü yarım ge? 290'da. Ha bol. 290 çıkmaydı, 190. Aka bu metani qanaq? 1.5 ga 290 bo'ldi, xo'p. Metani yo'qmi? Yo'q, benzinda yurganmi? Benzinda. Qani kelishtirib ayting, tezda sotib beraylik aka. Assalomu alaykum. Ayting. 7.5. Nech pul qildi bermadingiz? Qilmadi. Qilishmadi. 7.5 ming kami bor, variantga berasiz. Kelishamiz. Bo'ldi, xo'p, telefon nomeringiz? 98. 98lik 771 70.05. Sağ bol. 2013. 13. yılda ishlab chiqarilgan Donfin. Mana do'stlar. Kraska nech foiz tog'a? Baloni 5-10 ming yurgandan keyin yangi qilib olish kerak ekan. Hadoyi qanaqa tog'a? Hadoylar narman. Chexoli zo'r, poligi bor. Yurgani qancha tog'a? Ochingan shetini. 127.000. Bu 5 kondisyoner ha? 5 kondisyoner ha, to'g'ri? Shunaqa shekilda. Hop. Gazlar bor. Nimasi bor? Metan bor. Metan nechtalik? 2. 2.5. 100 talik temir metan balon. Kelishtirib ayting, to'g'ri, tez sotaylik. Kelishtiring bo'lsa, 502 bo'lsa beramiz. O'zi nechta pul qildingiz, bermadingiz? 5000 qilyapti. 5000 ga bermadingiz, 5200 bo'lsa berasiz. Variantga ham berasiz unda. Variant ki biraz ki Britkoy biçimi yetmeyene ki biraz. Buraya ya ilk koy bir onu aşk verilmiyor. Bu oldu. Hop telefon numarası zaten. 90 Törlük. Törlük. 132. 132. 86 69. 86 60. 5 aralığı mı? Maşına garanti. 5 aralığı da. 2008 yılda işlep çıkarılgen Volkswagen. Kraska kana kaki? Kraska. Kraska toza. Yurgeni kança? 360. Kazakistan'daki mi bu? Qozoq nomerim bu? Yo'q, yo'q, qozoq. Dokument qanaqa o'zimizga o'tgan? Shunaqami? Muammo yo'qmi? Balonlar yangi-ku.
Yurgani qancha dediz? 360 000. Xo'p, bularda konditsioner bo'ladi aka? Konditsioner bor. Magnitofoni ham bor. Takmen joy, baloni yangi. Xo'p. Yap yangi balon. Pul topar mashinalarni dodasi mana shu bo'ladi. Mana pirsepulanadigan joyigacha bor. Zapaska balon bormi yo'qmi? Zapaska balon ham yangi tegdi. Ko'rsatib qo'ysiz bo'ladi. Bo'ldi, ko'rsatamiz mana. Aka bu salalga yuradi, aka. Salalga yuradi. Qani, nech pul dedingiz aka? Bularni aytsiz, tez sotamiz aka. Bularni 9000. 9000 bo'lishi. Variantga beramizmi shunda? Gaplashamiz uni shunda. Endi u yog'ini telefon qilishadi. 9000 bo'lishi deyilyapti. Nomeringiz ayting. 90lik. 566. 6490. Bozoringiz bersin. 2006 ga yetdi Mers Vito. Xullas kraska qanaqa aka? Kraskasi yuradimi, mana kuygan joyini mana ustini sepilgan yengil. Ha. Pressona kuyib qolganlar. Umuman chiziq qiziq yoki u bu narsa yo'q. Yurgani qancha aka? 393 000. Kojinni salon butilishini o'ynaydi. Oo, gap bo'lishi mumkin emas aka. Salonnichi idealni holatda. Yurgani mana shumi? Yurgani 394 000. 94 000. Mana magnitofon ishlatdi. Aka, bunda konditsioner bor-a bunda? Konditsioneri lekin yo'q. Yo'qmi bunda? Konditsioner yo'q. Xo'p, mana. Ko'rdilar endi do'stlar. Arqalari, qo'llari zavoddan chiqqan holatda turibdi. Dokumenti o'z dokumenti nomingizda. Muammo bo'lmaydi-a? Yo'q, yo'q, muammo yo'q. Mana zapaska baloni. Mana qo'llar chirik, yo'q. Bu narsa degan narsa yo'q. Mana demokratiya ham. Xullas, mashinaga gap bo'lishi mumkin emas. Endi buni narxini kelishtirib aytamiz-da, tez sotaylik aka. Cho'zib yurmaylik-a. Bu legioni 8,5 mingga beramiz. 8,5 mingga berasiz. Ha, necha pul qildi bermadingiz o'zi aka? 83 ga bergan. 83 ga bermadingiz. Bo'lishi ha, bo'lishi 8,5. Bo'ldi aka. Telefon nomeringizni aytib yuborasiz. 90lik. 629. 2:30. 2:30. Aka, bozoringiz bersin. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Sprinter obunachilarimiz iltimoslariga binoan maxsus ravishda. Kraska qanaqa aka? Aka, buni motor obyomi qanaqa edi buni? 271 motor aka. Ha? Gaz zavodskoy. Zavodskoy. Abestormiz akana? Nechtali endi u aka? Konditsioneri bor ekan-a buni? Yo'q, buniki yo'q. Ha, u nima ana bu? Ha, bular nima aka? Gaz rezervuari. Gaznikimi bu? Uzr, mana. Baloni yangi. Hadoylari aka? Yaxshi aka. Yurgani qancha endi? 217 deyman. Bes konditsionermi bu? Orqa kameralar bor ekan-da. Oh, mana do'stlar. Rosa havom sildi. Aka, kelishtirib ayting, tez sotaylik. Dangal dangal bo'lib turib, nima qilaylik? Uzoqdan cho'zib yurmaylik. Ayting. 17,5 ming so'mmi yo dollarmi? 17,5 ming bo'lish-a? Nech pul qildi bermadingiz o'zi? 17,5 ming ga bermadingiz. Endi berib yuborasizmi? Yo'q, ular kelishmadi. Gaplashib kelishmadi. 17,5 ming oxir taqalgan. Bo'lishi shu-a? Undan kami yo'q. Yo, ozgincha tushib berasizmi? Yo'q, bo'ldi, xo'p. Variantga berasizmi? Yo'q, variant. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 99lik 007 22 50 bozoringiz bersin. 1990-yilda ishlab chiqarilgan Mers, endi bularda kraska bo'lgan bo'ladi. Motor rasxati qanaqa aka? Motor 600 000. Yo'q, motor qilish kerak emasmi? Metan bormi bunda? Nechtalik? 3-4 talik. O, gap yo'q, 3-4 talik, bitta 40 talik. Demak, 130 ta bo'lyapti jami. Mana Lelioni yap yangi, chixol yangi.
magnitofon ishlaydi. U pioner qalinki, gap bo'lishi mumkin emas. Berib yuboringlar, tezroq sotinglar. Qani o'tib olaylik. Shu beraman. Sotinglar. Urushganga o'xshab ketadi. Aga u qatta bu tepadan pastdan. Metallar. Arqasida ikkita yonida. Ha, bo'ldi. Qani aka, bundoq qilamiz aka. Cho'zmaymiz-da. Bularni aytaylik, umuman kam yo'q deb qo'ying, so'ramasin birov. Bo'lishini ayting, tez sotaylik. 6.5 bo'lishi. Nech pul qildi bermadingiz o'zi? 6300 ga bermadingiz. 6.5 umuman kam yo'q. Variantga berasizmi shunda? Faqat naqdga. Telefon nomeringiz? 90lik 550 71 83. Ismingiz? Iskandar aka yoki bo'lmasa uka, katta bo'lsangiz ukaga murojaat qilaverasizlar. Bozoringiz bersin aka. 1988-yilda ishlab chiqarilgan Mers obunachilarimiz iltimoslariga binoan maxsus ravishda kraska bo'lgan bo'ladi. Motor otir, motori yangilab olmaymizmi? Yo'q. Nechi motor edi? 6-9. Yo'q emaydi. Hop. Metan nechtalikdan nechta aka? Metan 100talikdan 2ta. Reduktor 2ta qo'yilgan, yuk olmasman. 100talikdan 2ta, reduktor ham 2ta qo'yilgan. Baloni yangi. Balonlar yangi. Qani salonlarni ko'rsatib yuboramiz hozir mana do'stlar, sizlar uchun. Elonim. Qo'yib yubordim-a eshikni. 80. O, magnitofon ishlaydimi? Ishlaydi, yangimi. Mana saloni do'stlar. 88. Oho, uzunligini bu nechigincha aka? Uzunligi yana 2.5. Voy, KAMAZ olib ketdi-yo, Mersam, ha? 540 uzunligi. Yana 2.5. Mana do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Metan 100 talikdan 2ta temir metan. Bo'ldi, dokument kimi nomida? Akiz nomida. Demak, muammo yo'q. Zapas baloni bormi yo'qmi? Zapas kasi yo'q. Yo'q. Baloni yangi ekan. Bularni ayting, xaridor qochib ketmasin, tezda soting aka. 8000. Bulari 8000. Undan umuman tushilmas ekan, chunki o'zlariga bundan jicha qimmatroq kelgan bo'lishligi mumkin. Sabab buni sotilayotganligining sababi do'stlar, nima? Shlakoblok sotasizlar? Kattaroq uzunlik qildi bu. Sal ixchamroqdan olmoqchisiz, shuning uchun sotilyapti. Boshqa maqsad yo'q. Telefon nomerini ayting. 97lik. 8000 bo'lishi. 97lik. 501. 33-35. Ismingiz? Nurmuhammad aka. Sog' bo'ling. 2013-yilda ishlab chiqarilgan, 14-yildan 15ga tushgan. Ha. 13-14 bo'ldi aka. Motor qanaqa aka? Motor sotgan injektor. Aha. O, malades. Antiradarlar, orqasi xalodennik, termos. Orqa xalodennik, termos. Xo'p bo'ladi. Pistani qandoq chaqarlar o. Magnitofon kolonkalar qo'yilgan. Aha. Mana razdatga qo'yilgan perevalga. Saloni. Perevalga razdatga qo'yilgan. 224 000 yurgan. Mana, nech pulligidan antiradaris? 600 000 dedim. Magnitofon ko'rdi. Bunda aka uni yo'q ha, nima deydi? Konditsioner yo'q ha buni? Yo'q, orqasi qaladi. 100 talikdan 2ta temir metan balon. Balonlar holati yaxshi, zo'r. Orqasi Euro diskka turibdi. Aha. Gap yo'q. Men orqasini ochaylik aka. Restolar amali usulit bo'lgan. Ochil. Xo'sh, tamam. Rahmat aka. Adashdiz. Kirib o'lib qopti. Adashdiz. Hech nima qilmaydi. Mana bu yoq. Kim kerakdi aka? Termos. Mana bulargacha qo'yib ko'rasizlar do'stlar. Tushunmadim. Aka kelishtirib ayting. Telefon qo'yib yuboraman aka. 13.5. Bo'lishi jicha kami bor, 13.5 ming.
umuman hech qayerda rasxot yo'q. Yo'q. Ozgincha kam bor. Variant kim berasmi aka? Ozroq variant bo'lsa, misolchalik pichim chepmaganiga biror oygacha beraverasiz. Bo'ldi, xo'p. 13.5 ming kami bor. Telefon nomeringiz? 91lik. 680 28 99. İsminiz nima edi? Fazliddin. Fazliddin akaning avtomashinasi, terrorasizlar. 2015. Kraska tozami? Yurgani qancha? 287. 287. Xo'p bo'ladi. Balonlar holati yaxshi. Aka, bunda konditsioner bormi? Yo'q-a, diskonditsioner. Magnitofon do'stlar. Semishga chaqayapman. Bo'ldi, endi to'xtatdim. Aka, bu metan nechtalikdan nechta? 100talikdan 3ta bor metan. 100talikdan 3ta temir metan balon. Balonini yana bitta ko'rsatib qo'yaman. Zapaska baloni ham bor. Bitta ishlarni ko'rsatib qo'yinglar aka. Oladigan odam ichki holati qanaqa ekanligini ko'rib olish kerak. Qiziqadi mana. Qo'lni tunika tepa. Yonlari. Bo'ldi aka. 2015 kraska toza, 200 qancha? 87000 yurgani. 100talikdan 3ta temir metan balon. Balonlari yaxshi. Zapaska baloni bor. Bo'ldi aka. Bularni aytsiz, tezda sotaylik aka. Ayting. 26000 jicha kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, variant yo'q. Naqd pul. Telefon nomeringizni ayting. 94lik. Aha. 988. 659 9088. To'g'ri aytdimmi? Bozoringiz bersin. Baychesti degan kino bo'lardi, Ongbak degan. Ana shu kinoda hali aylantirib, yugurtirib kelib turib bitta biradi, o'sha mashina bu, o'sha mototsikl. Nima dedingiz nomini? Zon Long. Buni motori qanaqa aka? 200 kubali motor. Aha, benzin yida bu. 100 taga qancha? 100 4 litr. 2013. U qancha oladi yuk aka? Qancha tonnagacha olasiz? 1.5 tonnagacha. Gap haqiqiy pul toparlardi mujiki mana shu. Zo'r. Aka, bundoq qilamiz. Ha, bularni aytamizda, cho'zmaymizda. Bularni aytib tez sotib yuboraylik aka. Bular 20. Bulari 20 million. Undan kami yo'q. Ya jicha kam bormi? Ozgincha kam bor, a? Ozgincha. Endi rosa katta emas. Shuning uchun akam aytyaptilar ki, bular xaridorlar telefon qilsin deyaptilar. Bo'ldi. Variantga bermaysiz? Variant yo'q. Faqat naqdga. Telefon nomeringiz aka? 90lik. 166. 63-41. 2014-15 Isuzu avtomashina. Avtobus so'raganlar, iltimoslaringizga binoan. Kraska nech foiz dedingiz? Lyuksi. Kraska toza. Kraska toza. Metan nechtalikdan nechta? 6talik. Nechta endi jami? 6ta 200 ta bo'ladi, 300 ta bo'ladi. 6ta 60 talik. Qo'shni o'yinni qo'yib qo'yaman. 6ta 60 talik. Baloni. Balonlar yangi hammasi. Ey, bo'ldi, bo'ldi. Mana namanga yurishni reklama. Mana boshdan 26 ni bilish, bulitni bo'ladi deb aytgan hozir, ha? Telefon bo'ldimi aka? Ha, Qashqadaryo Samarqanddan bo'ldi. Ular ham kechinda chiqqan, ertaga qo'llarini maslahat qilaydi. Bo'l, sotasiz aka, xudo xolasa. Reklama sotasiz. Bu yoqdan chiqamiz aka-na. Balonlar yangi. Jami sig'im nechta dedingiz? Metandi? Sig'imi nechtalikdan 6ta? 60talikdan 6ta. Mana do'stlar, avtobus so'raganlar, iltimoslaringizga binoan, ular chiki avtobus siz olasizda, umuman bir tiyin ham rasxot qilmaysiz. O'z nomingizga o'tirib olasiz. 1 gram masni yemaydi. Aha. 26 o'rin, 32 ta o'rin qilib qo'yganmi? Bu yoqqacha bor, mana ko'rdinglar. Sizlari mana o'zini radnoyi. Hali bu
bollar chizib yo hali qo'li qichiganlar naqa qilib chiqarib yubormagan. Ko'p ham yurmagan bu mashinalar. Yangi ko'p yurma. Yurgani qancha endi? Yurgani 300 ming atrofida. 300 ming atrofida. Jicha tushib ham beriladi-da. Qancha ming? 300 million. Yo'q, ya 25 ming deyapsiz, kometr beraman. Ha, shunaqa deng. 300 ming bo'lsa, voy, bu qancha ketdi? 25 ming kami bor. Variantki beriladimi shunda? Agar pichimichi yetmay qolganiga agar biror oygacha berilishi mumkin-a? Bo'ldi, telefon nomeringizni aytib bering, yetadi. 90lik telefoni. 90lik 361 46-94. Ol motorni ko'ramiz-da. O, maladies. 1987 Niva so'ragan obunachilar uchun pulti ham bormi? Maladies. Balon yangi. Motor o'lib qolmaganmi aka? Motorni qishda qilganmiz. Persepsizdanmi? Ha, bizda. Nech pul persepi? Akkumulyator ham yangi ekan. Akkumulyator yangi. Qo'shib sotasizmi? Qo'shib sotamiz. Mechkar pul. Ayting. Mana do'stlar. Yemetdagi sidena qani tushib qoldimi? Yo'q, sidena bor uyda, beraman. Uyda bor, olib qo'yganmizda. Oo, Pioneer kolonkalari bor. Balonlar yangi ekan. Bir hafta bo'ldi, bilib ketgani yo'q. Oo, yorvaribsiz-ku aka. Zarni kameralar bor ekan-da. Bir sepi bu ot aravaga o'xshab qotdi aka. Qani aka? Olib qochmang. Kelishtirib ayting, buni dokumenti yo'q. Uniki bor. Yo uniki ham yo'qmi? Bo'lmasa bo'lmaydi, ha? Qani aka, bu hali ichiga bu narsalar savob turib, yuk sop, press. Xohlagan odam, xohlagan narsasini tashib. Nechchi bu uzunligi? Uzunligi 4 metr bo'lishi kerak. 4 metr. Bo'ldi. Niva i Persep. Bularni ayting aka. Bularni har dor qochib ketmasin. 23 millionga berib yuboramiz komplekt. Vay, qimmat-ku. Ha, menda. Metani bormi buni? Metani bor-da. Nechtalik? 100 talik. Qani ko'rsatib qo'yilik. Kapron. Kapron bo'lmasin desam, kapron aka. Kapron. Mayli, endi yo. 25 million so'rayapmiz. 100 talik kapron. Qani qanday ochamiz? Mana. 100 talik emas ekan. 100 talik. 100 tami? Bo'ldi, hop. 23 million kami bor jiccha. Ha? Bormi aka? Ayting. 24 yozib qo'yaring. Bo'lmadingiz. 23 million yozib qo'yaverib, kami yo'q deb. Tez soting aka. Bu nomeringizni aytib bering, bo'ladi aka. 97lik. 210-70-84. Aka bozoringiz bersin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sotyapsiz? Sotyapsiz? Sotyapsiz, yarmi sizniki, yarmi meniki. Bozor zersiz.